بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان oyining ro'zasini tutmoqni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamd sanolar bo'lsin. Ramazon oyi kechalarini bizlarga bedor o'tkazishni sunnat qilgan Habib payg'ambarimiz Muhammad Mustafa'ga salovatu durudlar bo'lsin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز ومحترم دين قرداشلارımız، bu yılki mübarek Ramazan ayını ganimet fırsat bilip ulamolarimiz bilan maslahat qilib ushbu barakotli oydagi darslarimizni qalb pokligi, nafs tozaligi va axloq sayqali mavzusida bo'lishini ixtiyor qildik. Ramazon sharifni avvalidan beri bo'layotgan darslarda ruhiy tarbiya deb atalmış ilim, bu ilmning mohiyati, samaralari, tarixi, mavzusi va boshqa ko'pgina mavzularda suhbatlar o'tkazdik. Inson mu'min musulmon bandaning qalbi pokligida, nafsining tozaligida, axloqining sayqallanishida vosita bo'ladigan omillarni o'rgandik. Jumladan tahorat qalb pokligi uchun qanday xizmat qiladi? Namoz ruhiy tarbiya va undan ko'zlangan maqsadlarga qay tarzda xizmat ko'rsatadi? Shuningdek, zakot va roza ibodatlarini ham o'rgandik. Bugun siz bilan muhtaramlar bilan bo'layotgan uchrashuvimizda haj ibodatining mu'min musulmonlar qalbi poklanishi uchun, ruhi tarbiya topishi uchun, axloqi go'zallashishi uchun qanday xizmat qilishi haqida so'zlashmoqchimiz. Dabdurustdan sirtdan qaraydigan bo'lsak, haj ibodati yuzaki bir holatda nazar solganda, yelib yugurishdan, tayyorgarlik ko'rishdan, safar qilishdan, to'plamagandan keyin joy talashishmidi, baqir chaqirmi, bir-birini surishdan o'ziga qulayroq joy tanlashdan boshqa narsa bo'lib ko'rinmaydi. Qayerga qarasangiz odamlarning ovozi ko'tarilgan, kimdir labbayka aytgan, kimdir sherigini chaqirgan, yana boshqa holatlarni ko'riladi. Ya'niki, sirtdan qaraganda qalb pokligi, ruh tozaligi, axloq ma'nosini topish qiyinroqqa o'xshab ko'rinadi. Bu faqat sirtdan qaraganda xolos. Aslida haj juda katta buyuk qalb pokligini xizmatchisidir. Ruhiy tarbiyaning ulkan manbasidir va axloq sayqallanishini eng ko'zga ko'ringan omillaridan biridir. Bu narsani anglash uchun juda katta chuqur ilmiy bahslarni keragi yo'q. Haj to'g'risida nozil bo'lgan oyatlardan bir ikkitasini o'rganilsa, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislaridan bitta ikkitasini o'rganilsa, masala ayon bo'ladi, qoladi. Alloh taolo haj to'g'risidagi axborot bergan oyatlaridan birida aytadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. الله تعالى مرحمت قلب ايتاديكي حج معلوم ايلانا دادر حج نوعي باروزة شوال ذو القادة ذو الحج نونن سجتة حج ايلانا وشند احرام باغلسة بولادة حج نيات كسر بولادة. Hop, o'sha ma'lum oylarda kim o'ziga farz hajni niyat qildi, hajni irodasini qildi, chiqdi, nima bo'ladi? Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hajda rafas ham yo'q, fisq ham yo'q, jidal ham yo'q deyapti. Rafas degani nima degani? Rafas degani besharm gaplarni gapirish, harakatlarni qilish. Xususan jinsiy ma'noda ayollarga tegajog'lik qilish, qochirim gaplarni gapirish, ular bilan bo'ladigan muomalalarga ishora qilish, ya'niki yengiltaklik, beodoblik. Demak, hajda mutlaqo beodoblik yo'q. Hajni turgan bitgani odobdan iborat bo'lishi kerak. Alloh aytyapti buni. Vala fusuqa. Fisq nima? Fisq o'zi aslida arab tilida o'rinimi, shoptolinimi shunga o'xshagan qattiq danaklik mevalarni urug'i, haligi o'rab turgan qattiq danakni yorib chiqqanini fisq deydi. Shariatda Alloh ko'rsatgan qoidalardan chetga chiqish fisq bo'ladi. Xudo o'sha danakni qattiqiga o'xshagan qattiq qoidalarni qo'yib qo'ygan. Bandani tutib turadi, lekin banda osiylik qilib haligi qoidani yorib chiqsa, qoidani buzsa fosiq bo'ladi. Demak, haj paytida shariat ko'rsatmalaridan birortasini buzishga hech kimning haqqi yo'q. Ya'ni beodoblik, beaxloqlik, mana shu narsalarni birortasiga yo'l yo'q. Vala jidala fil hajj. Jidal degani tarashib tortish, bir-biri bilan aytishish, urushish, so'kishish, saniki, maniki, manikini nimaga ovolding kabi narsalarni jangi jadal qilish hajda yo'q. Demak, chor atrofdan axloqsizliklar hajda nima qildi? Chegaralanib qo'yibdi. Hajni doirasidan chiqarib qo'yibdi. Hajni niyat qilgan odam birorta axloqsizlikni qilmasligi kerak ekan. Boshqa bir oyatda Alloh taolo aytadi: "Zalika va man yu'azzim sha'airalloh fa innaha min taqval qulub." Ana shundoq. Kim Allohni sha'airini, ya'ni dinining belgilarini ulug'lasa, ana shu ish qalblarning taqvosidandir. Bu oyat ham haj to'g'risida nozil bo'lgan. Biz belgilar deb tarjima qilayotgan sha'air so'zini birligi sha'ira bo'ladi. Belgi deganda o'sha vaqtda hajga qurbonlik atagan tuyani ko'proq atashgan arablar hayvonlarni bo'yniga belgi osib qo'yishgan. Ipni taqib turib, xurmoni po'stog'idan olib bog'lab qo'ygan yoki o'zini birorta kavushini bog'lab qo'ygan butun haloyiq bo'ladi. Buni qurbonlikka so'ygan olib ketyapti ekan deydi. Haligi hayvon adashib boshqa yoqqa borib qolsa ham odamlar to'sib Makkaga qaratib yo'latib qo'yadi. Chunki qurbonlikka atab qo'yilgan belgisi turibdi bo'ynida. Uni atagan odam o'zi uni minmasdan avaylab olib boradi. Chunki Xudoga qurbonlikka atardi bu. Ana o'zi kechagina minib yurgan, qamchilab urib yurgan yoki boshqa bir hayvonni endi ulug'layapti. Nimadan? Allohdan qo'rqqanidan. Qalbida taqvosi borligidan shuni qilyapti. Ana hajda Allohning dinini belgisi bo'lgan narsalarni ulug'lash
kalplerinin takvasıdandır diyordu Allah. Ana hacni amallarını kılış, şularını joy joyiga koyuş, aynı takva eken. Şunca bakır çakırını içi de, toz topalanı içi de, surdu surdunu içi de, mumunga şuncalık büyük bir imkaniyet veriliyor. Ahlak, adam, kalp pakligi, ruh tozaligi hacni kabul bo'lishiga ham şart qilib qo'yilgan. Odamlarning ichida hacni kabul bo'lsa onasidan yangi tug'ilganday bo'lar ekan degan tushuncha keng tarqagan. To'g'ri tushuncha, chunki hadisda kelgan. Lekin muhim joyi tushib qolgan. Tushib qolgani nima? Hadisning aslini o'rganadigan bo'lsak, Rasul akram alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Man hajja lillahi falam yarfus va lam yamsuq raja'a ka yawma waladathu ummuhu." Kim Alloh uchun haj qilsa, haji davomida besharmlik qilmasa, behayolik qilmasa, axloqsizlik qilmasa va fisq-fasod ishlarini qilmasa, onadan yangi tug'ilgandek holiga qaytadi. Hajni orqasidan sharti bor ekan. Axloqsizlik qilmasin haj paytida va fisq-fasod qilmasin. Hajni oliy navlik axloq asosida ado etsin. Va haligi aytganimizdek taqvo asosida ado etsin. Ana o'shundan keyin, haji qabul bo'lsa, onasidan yangi tug'ilgan vaqtidagi kabi begunohlik holatiga qaytadi. Ko'ryapsizlarmi? Demak, qalb pokligi, ruhning tozaligi, axloqning go'zalligini ibodatlarga qanchalik ta'siri bor. Ibodatlar, jumladan haj ibodati, xuddi shu niyat uchun xizmat qiladi. Afsuski, bizda haligi men aytgan sirti tarafiga e'tibor beriladi-da, bu taraflari qolib ketadi. Odamlarni esdan chiqib qoladi, chunki domlalar aytib bermagan. Hozirgacha biz hammamiz odamlarimizga mana 17 yil 18 yildan beri hajni o'rgatyapmiz. Faqat hajni farzi bu, vojibi bu, ihromni buna qilib kiyasan, labbaykani buna qilib aytasan deymizu, qalbingni bundoq tutasan degan gapni endi aytyapmiz. Endi vaqti keldi deb o'ylayapmiz. Odamlar sirtki tarafini o'rganib oldi, endi ruhiy tarafini, ichki tarafini, haqiqatini, mohiyatini endi o'rganishsin deyapmiz. Haj qildingmi qildim ma'nosida bo'ladi. Farzni ado etildi. Hozirgi qilinayotgan hajlar shu. Endi shu bir yo'nalish, bir urinish, bir harakat bilan ham farzni ado etib, ham ustiga buyuk bir savoblarni egasi bo'lib, hajni mohiyatini amalga oshirish ma'nolarini gaplashyapmiz. Ana shu ma'nolar bo'lganligidan haj ibodati avvalidan oxirigacha ruhaniyatdan iborat bo'ladi. Boshqa xalqlarda, boshqa dinlarda Allohga qurbat hosil qilish uchun faqat Allohning o'ziga muhabbat qo'yib, boshqa tarafni unutish uchun rohiblikni ixtiyor qilishadi. Bu degani oila, bola-chaqa, jamiyat hammasini tashab toqqami bir monastirga mi kirib bekim oladi. Hech narsaga aralashmay, hamma yoqdan ajraydi. Faqat umrini ibodat bilan o'tkazishga bag'ishlaydi. Bizning dinimizda bu narsa yo'q. La rahbaniyata fil islam. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytganlar, islomda rahbaniyat yo'q, tarki dunyochilik yo'q. Lekin haj deydi ulamolarimiz, islomning rahbaniyati. Islomdagi tarki dunyochilik hajda namoyon bo'ladi. Chunki haj qilayotgan inson hamma yo'lni tashlaydi. Oilani, bola-chaqani, ishini, vatanini, mansabini, hammasini, hatto kiyimini ham yechib tashlab qo'yib haj qiladi. Ana bu alohida bir ibodatlarning ichida o'ziga xosligi bilan ajralib turadigan ibodat. Haj ibodatini yana boshqalardan ajratib turadigani, ruhoniyatini ziyoda qiladigani, boshqa ibodatlar, ba'zilari badan ibodati, ba'zilari mol ibodati bo'ladi.
Misal üçün namaz badan ibadəti. Taharat qısaysam, qımırlaysız, namaz oxuysam, ruku, səcdə, hərəkətdəsiz. Badaniyiz qımırla, badan bilən ibadətini əda etəsiz. Həcdə həm badan, həm mal ibadəti bittə. Ən küçlük badan ibadəti həc. Yürüb baradı, avvalları piyədə barışqan, keyin at başqadan minişqandır, hazır samaliyyat maşinədə bər-bir məşəqqət, hərəkət. Həcdə özü hərəkət, tavab hərəkət, səy hərəkət, minaqa çıxış hərəkət, Arafatga borish harakat, undan Muzdalifaga tushish hammasi harakat. Badanni oliy maqomlik harakati bilan ado etiladigan ibodat. Shu bilan birga hajdan borgandan kelgunicha pul saqlaydi. Bu mol ibodat. Demak, badan ibodatini qilishga bir ixlos qiladi. O'ziga aziz bo'lib qolgan moli dunyoni sarflashga yana bir ixlos qiladi. Ana ruhaniyati shu bilan oshadi. Mana shu ma'nolar, demak, haj ibodatida o'z aksini topgan. Shuning uchun hajga tayyorgarlik ko'rayotgan, hajni niyat qilib turgan kishilarga uning odoblarini saqlash ta'lim beriladi. Hajni odoblarini saqlang. Odoblari nima? Birinchisi tavba qiladi. Shu hajni niyat qilguncha bo'lgan kechirgan umrlaridagi gunohlari, zulmlari, xatolariga tavba qiladi, chin dildan. Nadomat chekadi bo'lgan gunohlarga va ularni qayta takrorlamaslikka qasd qilib Allohga va'da beradi. Bu Alloh bilan bandani orasidagi narsalar. Parvardigori olamni, ibodatida noqsonlik qo'yganmi? Ha? Beadoblik qilganmi? Boshqa bir Allohning haqqi bo'lgan gunohlarda qo'l urganmi? Hammasini tavba qiladi, nadomat qiladi, qayta qilmaslikka ahdi qaror qiladi, shu. Endi odamlar bilan bo'lgan muomalada bo'lsa, uni egasiga qaytaradi. Birovni pulini tortib olgan bo'lsa, olib borib, kechirasiz, men o'sha vaqtda bilmagan ekanman, endi hajga ketyapman, mana bu haqingizni oling deydi. Birovni so'kkan bo'lsa, falon vaqtda so'kuvdim sizni. Mandan haqingizni halol qiling, kechiring birodar, deb uni ham ko'nglini olib duosini oladi. Boshqa bir odamga zulm qilgan bo'lsa, unga borib o'sha zulmini aytib uzr so'raydi. Kimdadir qarzi bo'lsa, qarzini olib borib beradi. Mana qarzingizni oling, men hajga ketyapman, duo qiling. Birov unga huzuriga omonat qo'ysa, omonatini qaytarib olib borib beradi. Haligi aytganimizdek, dunyoni hammasidan ajrayapti-da. Yolg'iz xudoning oldiga o'zi borish kerak. Birovning haqqini qo'shib yerkasiga ko'tarib bormasligi kerak. Bundan ko'ra kuchliroq qalbni poklanishi bo'ladimi? Ruhni tozalanishi bo'ladimi? Bundan ko'ra yuksakroq axloq bormi? Ana hojilar hojiga ketmoqchi bo'lganlar, ya'ni hojilikka nomzodlar mana shu ishlarni qiladi. Ota-onasi tirik bo'lsa, borib ularning duosini oladi. Men hajga ketyapman, duo qilinglar deydi. Ana undan keyin niyatni xolis Alloh uchun qiladi. Allohning amri menga farz bo'ldi, Xudoning roziligi uchun haj qilyapman deydi. Oraga boshqa narsani qo'shmaydi. Azgina bir narsa olsam, uni u yerda pullasam, yo'lning xarajatini chiqarib olaman degan narsa bo'lmaydi orada. Haj uchun sarflaydigan pul faqat va faqat va faqat halol bo'lishi kerak. Haromdan topgan, o'g'irlikdan, muttahamlikdan topgan narsa bilan haj qilib bo'lmaydi mutlaqo. Qarang, hamma taraf halollik. Hamma taraf poklik, tozalik, oliy maqom bir holat. Ana shunga o'xshab tayyorgarligi davomida riyodan, hojako'rsinlikdan qochadi. Ixlos bilan tayyorgarligini ko'radi. Maqtanchoqlik qilmaydi, biz ketyapmiz hajga, undog'ida, bundog'ida palonchilar ko'rib borib kelib maqtanuvdi, biz ham endi ularga ko'rsatib qo'yamiz degan gaplar bo'lmaydi. Xudo uchun ketyapman deydi, Alloh o'zi qabul qilsin deydi, ixlosni yagona Allohning o'ziga qiladi. Ana mana shunga o'xshagan yana bir qancha odoblar bor, shularni demak o'rniga qo'yadi. Biz o'zimizning sharoitimizdan kelib chiqib aytishimiz kerakki,
uni ulamolar, faqihlar ham aytadi, haj ibodati nima ekanligini yaxshilab o'rganadi. Odamlar borib kelyapti, biz ham ketyapmiz deb ketavermaydi. Arabistonga borar ekanmiz deb. Yo'q, haj nima o'zi? Qanaqa ibodat? Nima farzlari bor? Qayerda vojibi bor? Sunnati nima? Odobi nima? Qaysi amallar? Hammasini o'rganadi. O'zi bilan bitta haj kitobini oladi. Va eng muhimi olim kishini orqasidan ushlaydi. Etagidan ushlaydi. Hajda birga yurib bilmay qolsa so'rasligi uchun. Bo'lmasa boradi, keladi, farz tark qiladi, vojib tark qiladi. Ibodati nuqsonga uchragan, o'rnida bo'lmagan, biz ham haj bo'lib keldik deb qaytib kelaveradi. Mana shu taraflariga nihoyatda yaxshi e'tibor berish kerak. Shu bilan birga haj amallarini, endi bu hajga tayyorgarlik ko'rish degan gap. Haj amallarini bajarish paytida juda nozik sirlar bor. Bularga ham demak rioya qilish kerak. O'sha hajni bajarishni qalbga bog'liq joyi. Ruhiy tarbiya joyi, axloqqa bog'liq joylari shuki, hajga tayyorgarlik ko'ryapti, hajga boraman deb ihrom olyapti. Oyog'iga kiygani ipsiz anadaka muhrimlar ihromga kiradiganlar kiyadigan narsani olyapti. Yana yo'l safar xarajatini yig'yapti, boshqalarni qilyapti. Bu xuddi qiyomat kuniga tayyorgarlik ko'rayotganning niyatida bo'lish kerak. Qiyomatga odam yuzim qora bo'lib qolmasin, yuzim yorug' bo'lsin deb tayyorgarlik ko'radi-yu, namozini o'qiydi, ro'zasini tutadi, unisini qiladi, bunisini qiladi. Demak, hajga ketayotgan odam hajga tayyorgarlik ko'rishini xuddi qiyomatga tayyorgarlik ko'rishdek deb bilsin. Bu aliga faxr uchun boshqanikidan chiroyliroq bo'lsin maniki deyish uchun emas. Ixlos bilan Allohning qabulini istagan holda tayyorgarlik ko'rsin. Ana niyat qilib ihrom bog'laganda, demak, butun dunyodan ajragani, yolg'iz o'zi onadan tug'ilgandek kiyimsiz qiyomatda qayta tirilishini o'ylasin. Ihrom xuddi kafanligini o'rniga bo'lsin. Xayolida, qalbida, ruhida shu tasavvur bo'lsin. Ihrom degani o'zi harom qilish degani. Birov o'sha ihrom kiyimlarini kiyib, belidan pastiga bir lunguni tutib, yuqorisiga bittasini tashlab niyat qilganda dunyoni ma'lum bir rohat farog'atini o'ziga harom qiladi. Ihromni niyatini qilib labbaykani aytgandan keyin xushbo'y narsalar surtish, tikilgan narsalarni erkak odamlar kiyishi mutlaqo man bo'ladi. Boshini yopishi mutlaqo man bo'ladi. Alidaqa har xil gap so'zlarni gapirish mutlaqo man qilingan va yana ko'pgina muharramatul ihrom deydi. Ihrom qilgan, harom qilgan narsalar bor. Shularni hammasidan o'zini niyat bilan chetga oladi. Bu ham axloq. Ana buni haligi aytganimizdek, qiyomatda Allohning oldida yolg'iz o'zi hech qanday bo'lmagandek tikka turishini ihrom paytida o'ylasin. Labbaykani aytishni boshladi. Nima degan o'zi labbayka degan? Labbayka Allohumma degani, ey Allohim chaqirganga labbay degani. Al-Misoqda Alloh taolo Ibrohim alayhisalomga azim finnasi deganda chaqirgan, kimni ruhi javob bergan bo'lsa ketyapti. Demak, Allohning chaqirig'iga javob berib ketyapman degani. Labbaykani aytish og'izda chiqadi, baland ovoz bilan aytiladi, lekin qalbda u labbayka Allohning menga bo'lgan chaqirig'iga meni javobim. Xuddi Alloh taolo qiyomat paytida meni mahzargohga chaqiryapti-yu, men labbay deb ketyapman degan ruhoniyat hojini qalbida bo'lishi kerak. Ana Alloh nasib qilib kirib borib Ka'bayi muazzamaga ko'zi tushdi. Allohu akbar deyish kerak. Va duosini o'qiydi, Allohning baytini ko'rganiga shukr aytadi. Borib Hajaru va Asvatni o'psa, ushlasa, istilom qilsa, ulamolarimiz aytadiki, Allohga bay'at qilganini niyat qilsin. Allohga so'z beryapti, ahd beryapti.
Alloh qo'lingga man qo'limni qo'ydim, aytganingdan chiqmayman, qaytarganingdan qaytaman deb. Ana tavob qilib yurganda Allohning baytini atrofida tavob qilib gunohlarini kechishini so'rab, Allohni o'zidan mag'firat, rahmat, shafqat, xayr barakani so'rayapti. Tavobni qilib bo'lib, odatda zamzam ichadi. Az-zamzamu lima shuriba lahu. Zamzam nima niyatda ichilsa, shunga buradi. Biz o'zimiz shaxsimizda ko'rdik odamlarda. Kasallar shu kasalim tuzalsin deb ichganda tuzaldi. Bolasi yo'qlar bola ko'ray deb ichganda ko'rdi. O'zimizning tanishlarimiz, Ahmad Toshmat o'sha ko'zimizda oldimizda yurgan odamlar. Og'ir tuzalmas dardi borlar tuzalib ketdi. Lekin bizning kamchiligimiz shu bu yog'ini so'raymiz-da, jismoniy tarafini so'raymiz. Parvardigor kasalimni, tuzatgin, o'zimga falon narsani bergin, o'g'limga undoq qilgin, ayolimga mundoq qilgin. Lekin qalbimni poklagin, ruhimni toza qilgin, axloqimni o'g'nagin degan tilagini ham qilish kerak. Nimaga ustini, jasadini so'raydi-yu, asosiy narsa mohiyat qalbini so'ramaydi. Vaholanki zamzamni nima niyat bilan ichsa, shunga bo'ladi. Niyat qilib chiqdi, Safo tepaligi bilan Marvo tepaligini ortasida 7 marta borib kelib sa'y qilish kerak. Bu sa'y Bibi Hojar onamiz chaqaloqlari, go'daklari Ismoil alayhissalomni qumni ustiga yotqizib qo'yib, suv izlagan paytlarida bo'lgan sa'yni takrori. Ko'zlariga uzoqdan suv ko'rinyapti, yerib yugurib boryaptilar, qarasa sarob ekan. Bu yoqqa qarasalar yana suv ko'rindi, yana keldilar. Demak, o'sha voqeani izlaydi. Esiga soladi. Va sa'y qilayotgan banda Allohdan najot tilab Safo bilan Marvoni orasiga borib keladi. Qalbida shu narsa jo'shib turishi kerak. Shundan boshqa narsani xayoliga keltirmaslik kerak. Ulamolar yana aytadiki, Safo Marvo ikkita tepalik. Shundoq. Safo Marvoni deydi, qiyomat tarozisini ikki pallasi deb o'ylasin deydi. U yoqqa bu yoqqa yuguryapti deydi. Shu palla meni foydamga bossin degan niyatni qilsin hozir deydi. Ana shunga o'xshash Minoga chiqqanda o'ziga yarasha Arafot kichkina qiyomat. 3 million hozirgi kunda 3,5 million, 4 million odam to'planadi. Hammasi bir xil. Birortasini tikirgan kiyimi yo'q erkaklarni. Hammasi oqlatadan ehrom bog'lab olgan yalonbosh, xor va zor tut ko'zida yosh, yoshlari yuzini yuvyapti, hamma yig'lagan xolos qiblaga qarab. Duo. Bu nima? Bu kichkina qiyomat. Katta qiyomatda odam otadan tortib qiyomat qoyim bo'lguncha xaloyiq yig'iladi. Bu kichik qiyomatda bir yilda musulmonlarning vakillari yig'iladi. Ana shunday xorlik, zorlik Allohga yolborishni hadis sharifda aytiladiki, Alloh taolo farishtalarga ko'rsatadi. O farishtalarim, qaralaring, ana bandalarim ko'rlaring, mani deb kelishdi. Sochlari to'zigan, o'zlari xor, chang bosgan, g'ubor bosgan mandan so'rashyapti deb farishtalarga ko'rsatib faxrlanadi Alloh taolo. Ana Arafotda turganda mana shu holatlarni hoji unutmasligi kerak. Dunyoda eng duo qabul bo'ladigan kun o'sha Arafot kuni. O'tirib olib, og'iz ovqatdan, u yoqdagi o'yin kulgidan gapirmasdan hoji butun vujudini unutib faqat yolg'iz Allohni o'ziga iltijo qilish kerak, duo qilish kerak. Umrida bir marta bo'ladigan duo, qabul bo'ladigan hodisa o'sha yerda bo'lishi mumkin. Ana undan keyin Muzdalifaga tushadi. Muzdalifada ham shu Allohni zikrini qilish kerak. Alloh taolo Qur'onni o'zida aytgan fazkurulloha inda mash'aril harom. Muzdalifaga tushganingizda Allohni zikrini qiling. Undan keyin Minoga tushib qurbonlik qilganda ana qurbonlik qilganda Allohga qurbon bo'lishga tayyorligini bildiradi. Ishorasini bildiradi. Ramzi sifatida Alloh halol qilgan hayvonni so'yadi banda. Xuddi Ibrohim alayhissalom o'g'illarini so'yolmasdan Alloh tushirgan qo'chqorni so'ygandek.
Toshatgani borganda Allohning buyrug'iga so'zsiz, chunu charosiz bo'yishnishni eng yuksak misoli shu. Million million odam minodan bir tarafga qarab ketyapti. Maqsadi 3ta nuqtaga borib 7tadan tosh otish, boshqa gap yo'q. Uni nimaganligini o'zi ham bilmaydi. Lekin Allohning amri bordi shuni qiladi. Allohning amri bormi? Nima uchun demasdan qilishni namunasi o'sha yerda. Mana shu haqiqatlar hammasi haj davomida yuzaga chiqishi kerak. Buni ustiga haj boshqa ibodatlardan farqli o'laroq nafaqat bandani Robbisiga va o'ziga o'xshagan boshqa bandalarga odob axloqini namoyon qiladi. Balki haj mu'min musulmon bandani hayvonot olamiga va nabotot olamiga ham mehrini, muhabbatini, axloqini namuna qilib ko'rsatadi. Nima uchun? Bu ihrom bog'lagan inson niyat qilib hayvonlarni hech narsasini o'ldira olmaydi. Harom unga. Hattoki bitni ham tega olmaydi. Ovchi bo'lsa ovlay olmaydi. O'zi ovchi ovlamasi emas, ovchi kelyapti, u yerda hayvon turibdi deb aytsa ham ketdi. Ya'ni hayvonni ovchiga ko'rsatib berishi ham mumkin emas ihromdagi odam. Qarang, Alloh taolo haj mavsumini o'sha million million hojilarga, hayvonlarga mehribonlik ko'rsatish mavsumi qilib qo'ygan. Bir qush uyasiga tuxumni qo'yib qo'yib o'zi uchib ketibdi, tuxum turibdi, ola olmaydi hozir. Mumkin emas. Mutlaqo mumkin emas. Bundan yuksak axloq bo'ladimi? Dunyoning hech qayerida bunaqa ibodat yo'q. Hayvonlarga mehribonlik ko'rsatib, ularni cho'chitmasdan, ularga azor yetkazmasdan, tuxumini olmasdan qiladigan ibodat bormi hech qayerda? Yo'q, faqat islomda bor. Mana bu narsani qilgandan keyin eng muqaddas joyda, eng muqaddas vaqtda, eng muqaddas ibodatda qilgandan keyin qaytib kelgandan keyin albatta hayvonga mehribon bo'lmasdan boshqa iloji yo'q. Ana hayvonga nisbatan odob axloqi ham mu'min musulmonni haj paytida sayqal topadi. Haram-i sharifni hududiga kirgandan keyin daraxt kesish mumkin emas. Daraxtning shoxini sindirish mumkin emas. O'sib turgan o'simliklarni yulish, barkini uzish yoki boshqa qilish mutlaqo to'xtatilgan. Mumkin emas. Bu mu'min musulmon bandani nabotot olami bilan bo'lgan muomalasini, axloqini go'zallashtirishdan iborat. Mu'min musulmon o'zi uchun eng muqaddas bo'lgan tuproqlarda o'zi uchun eng muqaddas bo'lgan zamonda va o'zi uchun eng buyuk ibodatni ado etayotgan paytida o'simlik dunyosiga yaxshi axloq namunalarini ko'rsatdimi? Endi bu yoqqa kelganda ham ana shu axloqi davom etishi kerak bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Haj nafaqat Allohga taqvo va buyuk odob, balki bandalarga ham. Faqat bandalarga emas, hayvonot olamiga ham nabotat olamiga ham ruh pokligi, qalb pokligi, yuksak odob axloq namunasini zohir qiladigan bir ibodat ekan. Endi Alloh nasib qildi, ibodatlar tugadi. Haj ibodatini ado etgan bandani keyingi odobi xavfu rajo bo'ladi. Xavfu rajo deganimiz hajni qildimu endi qabul bo'ldimikin yoki yo'qmi degan xavf ko'nglida turishi kerak. Rajo degani shuncha bandalar qatori men ham qildim, qabul bo'lib qolsa kerak degan umidni qilish kerak. Hamma ibodatda shu, lekin hajda alohida. Ikkovining o'rtasida. Agar bir u hajni qilib, qildim u ko'nglim chiqmadi, meniki qabul bo'lmasa, eng katta gunoh shu. Hajni qilib tugatib, bo'ldi, haj bitdi, mening gunohlarim yuvildi, bu yog'ini o'zim bilaman desa, u ham katta gunoh.
Belki ortada bo'lsin. Xavf ham bor, rajo ham bor. Bu yil haj qilganlarni hammasini haji qabul bo'pti-yu, bitta odamniki bo'lmabdi desa, o'sha bittamikim men deb qo'rqsin. O'sha qabul bo'lmagan qolgan 3 milliondan, bitta odamniki qabul bo'lmay qopti, o'sha men bo'lmasam edim deb qo'rqsin. Yoki aksincha e'lon bo'ldi. Oh, hojilar, hammalarning hajilar qabul bo'lmadi, bitta odamniki bo'ldi desa, o'sha menmikin desin. Mana bu yuksak odob shu. Qalbni pokligi shu, ruhni tozaligi shu. Shuning uchun hajni qabul bo'lganini hech kim bilmaydi. Faqat alomatlari bor xolos. Endi eng go'zali o'sha alomatlar ham axloq odobga bog'liq. Birov haj qilib keldi, birov emas, hamma haj qilib keldi. Lekin kimni haj qabul bo'lganini hech kim bilmaydi. Faqat alomatdan bilish mumkin. Bitta alomati haj qilgan yili vafot etgan bo'lsa, inshaalloh haj qabul bo'lgan bo'ladi. Ikkinchi alomati hajdan kelgandan keyin axloqi 100% yaxshilansa, u ham yaxshi qabul bo'lgan bo'ladi. Hajdan oldin beadobliklar qilar edi, namozni o'qib o'qimay yurar edi, pisqi-pasod oshna og'aynlari bor edi, ulfatida yurar edi, ular ha-ha qilib hajdan keldi, o'zgardi, qoldi. Hajga ketgan vaqtidagi yomonliklardan bittasi ham yo'q. Namozini vaqtida o'qiyapti, ro'zasini yaxshilab tutyapti, odob axloqi joyida, taqvodor, ibodatli ulfatlarni topdi. Fisq-fujur majlislarini o'rniga deydi kitoblarda zikru ilm majlislarini istadi. Ana o'sha hajni qabul bo'lganining alomati. Ko'ryapsizlarmi, axloq qanday buyuk narsa. Hajga borib kelib axloqi go'zal bo'lsa, qabul bo'lganligini alomati. Mana shu haqiqatlar bizni hajlarimizga ruh kiritishi kerak. Qalblarimizni poklanishi uchun xizmat qilishi kerak. Ruhimizni tarbiyalanishi uchun xizmat qilishi kerak. Bu narsalarning hammasi inshaalloh sekin-sekin tarbiya, aytish, o'qish, tushuntirish bilan yo'lga qo'yiladi. Biz Allohga beadad hamd aytib shukrlar qilaylikki, mana shu fursatlarni Alloh taolo bizga berib turibdi. Hammamizni sog'-salomat, tinch-omon, mana bunday bir yaxshi sharoitda ibodatlarimizni qilib, mana bu dinimizni o'rganish ma'nolariga ham muyassar qilib turibdi. Buning uchun Alloh taologa beadad shukrlar aytishimiz kerak. Shukr aytsak, Alloh taolo bizni ne'matlarimizni yana ziyoda qiladi va bardavom qiladi. Bu Qur'onning va'dasi inshaalloh. Endi savollarga javob berishga o'tamiz Alloh taolodan yordam so'ragan holimizda. Savol: Bomdod namozining farzigagina ulgurgan odam sunnatini o'qimaydi deb eshitdim. Shu haqda tushuntirish bersangiz. Bizning Hanafi mazhabimiz bo'yicha bomdod namozining farzini o'qigandan keyin quyosh chiqquncha boshqa namozga o'qishga ruxsat yo'q. Shuningdek, bizda bomdod namozining sunnati farzga qo'shilib qazo qilingandagina qazosi o'qiladi. Tushunarlimi? Shuning uchun bir odam masjidga kelsa, birinchi rakat tugayib qopti. Yoki umuman o'tib ikkinchi rakatda o'qishyapti. Sunnatni o'qimasdan qo'shilib olib, farzni topsinda, farzga salom bergandan keyin ko'pchilik bilan duosini qilib turib ketaveradi, o'zi kamini o'qib, sunnatni o'qishga imkon qolmaydi. Alloh taolo ishqilib hammani sunnatni o'qib, farzni ham to'liq o'qishga nasib qilsin, lekin bandachilik gohida bunaqa holatlar bo'lib turadi. Savol: Kim o'zini qaysi qavmga o'xshatsa, o'sha qavmdan bo'ladi degan ma'noda kelgan hadisni sharhlab bersangiz. Chunki ko'pchiligimiz bugungi kunda yevropaliklarga taqlid qilamiz. Xo'p, bu hadis sharif man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum degan hadis. Kim bir qavmga o'xshash holatga kirsa, u o'shalardan bo'ladi degan hadis sharif. Bu albatta o'xshash deganda faqat kiyim emas, umuman tafakkur jihatidan, hatto harakat jihatidan boshqalarga ta'bir qilinadi va kiyim ham bor.
kiyim, bunday kiyib yurganda bu palonchi dinda ekan deydigan darajada bo'lsa harom. Masalan, har dinni odamlarini o'zini kiyimi bor-u. Kiysa, bunday uzoqdan ko'rgan odam bu xristian ekan, bu yahudiy ekan deydi. Kiyimini o'zidan, dinini ajratib turadi. Ana shunaqa kiyimni mu'min musulmon odam boshqa dinni odamining kiyimini kiyib yurishi mutlaqo mumkin emas. Xo'p, ko'pchilikka ommaviy bo'lib qolgan kiyimlar hozirgi kundagi. Uni oq ham, qora ham, musulmon ham, musulmon emas ham hammasi kiyib ketgan, bu palonchining kiyimi deyish qiyin hozir. Ularni, demak, haligi hadisni tahqiqga kiradi deyilmaydi. Lekin savolda haqiqatdan nihoyatda katta bir tashvish bor. Tashvish borligi shuki, boshqalarning kiyimini kiyib yurib, o'zimiznikini unutib qo'yish darajasiga yetganimiz haqida. Shuning uchun albatta o'zimizni ota-bobolarimiz kiyib kelgan, millatimizga mansub bo'lgan, obro'yimiz bo'lgan, shiorimiz bo'lgan, belgimiz bo'lgan kiyimlarimiz bor. Albatta ularni kiyishimiz kerak, ularni hurmatini qilishimiz kerak. Lekin haligi avvalgi aytib o'tganimizdek, bir yo'li dindan chiqib ketadi bu degan yoki boshqalarga qo'shilib ketadi degan ma'no bo'lmaydi. U haligi diniy kiyimlar to'g'risidagi kelgan ko'rsatmalarda bor. Savol: Hozirgi kunda ko'plab ayollar avtomashina boshqarishadi. Islom dini bunga qanday qaraydi? Xo'p, avtomobil ayollar tomonidan minilishi to'g'risida eski fiqh kitoblarida ko'rsatma yo'q, chunki u vaqtda bu narsa bo'lmagan. Avtomobil yaqinda chiqdi. Avtomobilish bir minish ma'lum bir muddatda bo'lsa ham ayollarni minishi keyingi yaqin yillarda chiqdi. Shuning uchun bu ma'noda ulamolarning ixtilofi bor. Ba'zi joylarda, masalan, Saudiyada ayollarning avtomobil minishi qonunan taqiqlangan. Umuman mumkin emas. Minib yursa, nimalar mirshablar to'xtatib, jazo chorasini qo'llashi ko'zda tutilgan. Boshqa joylarda agar ayolni hurmatini behurmat qiladigan holat bo'lmasa, zarurat yuzasidan bo'lsa, minsa mayli degan gaplar bor. O'shuning uchun ba'zi bir islom davlatlarida ayollar avtomobil minishi hozirgi kunda qabul qilingan, oz bo'lsa ham bor bu narsa. Shuning uchun buni bir yo'li bor yoki yo'q deb qo'yish ga birovni, demak, jur'ati yetmaydi. Shuning uchun qarasin, ilojini bor esa ayollarni hurmati behurmat qilinadigan, ularni ayollik latofatiga to'g'ri kelmaydigan, or nomus bo'ladigan holatlar yuzaga chiqadigan bo'lsa qilmasin. O'g'illari, erlari, mahramlari ayollarimizni xizmatini qilish kerak. Uni qilsin. Yo, bu yog'i endi o'zi nima yaxshi, bu shundan boshqa hozir ilojimiz yo'q, lekin behurmat bo'lmaydi desa, endi Alloh o'zi kechirsin, u yog'i bo'lib turgan narsa, ba'zi bir ulamolar ruxsat bergan bunga. Savol: Bir ayol 20 yillik qazo namozlarini o'qishga niyat qilgan. U namoz vaqti kirgach, avval qazolarini o'qib, so'ng vaqti kirgan namozni ado etyapti. Shom namozida esa aksincha. Shunday qilishlik to'g'rimi? To'g'ri. Qazo namozini o'qish niyati bo'lsa, har farz namozni demak vaqtida qazosini bitta ikkitasini qo'shib o'qib borsa juda tartibli yaxshi bo'ladi. O'sha ayol to'g'ri ish qilyaptilar ekan, kitoblarimizda shu ko'rsatilgan. Savol: Namozda ko'zni yumib o'qishlik makruh deyiladi. Ko'zni ochib o'qisak, atrofda masjid gilamlaridagi naqshlarga xayol ketadi. Chalg'imaslik uchun nima qilaylik? Namozda chalg'imaslik uchun avvalo Allohni qarab turganini his qilish kerak. Namoz o'qiyotgan odam Alloh bilan munojaat qilayotganligini unutmaslik kerak. O'zingiz bir kichkinagina korxonani rahbarini oldiga kirsangiz, naqshga qaraysizmi, qaramaysiz? O'sha rahbarning ko'ziga tikilib turasizki, men bir xatomni topmasin deb. Qana qilib endi Allohning oldida turganda gram naqshini ko'zingiz teradi? Bu nimaning dalolati? Demak, o'sha namozni o'qishda Allohni nazarini qarab turganini his qilmasdan dalolati. Shuning uchun o'shunaqa paytlarda niyatni yaxshi qilish kerakda, qalb hozirligi bo'lish kerak.
Buni biz namoz to'g'risida gapirganimizda juda keng sharh qildik. Qalb hozirligi degani qalbda qilayotgan ishdan boshqa narsa bo'lmasligi kerak. Namoz o'qiyapsizmi? Demak, namoz bo'lsin, boshqa narsa bo'lmasin. Naqsh ham bo'lmasin, boshqa e'tiborni jalb qiladigan narsalar ham bo'lmasin. Agar shunaqa naqshga boshqa taraflarga e'tibor ketaversa, o'sha naqshlarni yo'qotish kerak. Sodda hech narsasi yo'q, joy namoz qilib, o'shunda namoz o'qish kerak. Inshaalloh yaxshi bo'ladi. E'tiborni jalb qiladigan narsalar sirtqi va ichki bo'ladi. Sirtqi narsalar ko'z bilan quloqdan kiradi asosan. Shuning uchun namoz o'quvchi kishilarga nasihat, ko'zingni qiyomda turganingda sajdagohingga qarat deyiladi. Sajdagohdan boshqa yoqqa ko'zni burmasin. O'tirganda qayerga qo'yadi tikadi ko'zini, ha? Va boshqa hammasi ko'rsatilgan. Quloqning ma'nosi ham shu. Quloqqa har xil, demak, tovushlar kirib, e'tiborni jam qilmaslik uchun chora ko'rish kerak. Ichki, demak, to'siqlar o'sha qalbda moli dunyoni muhabbati, boshqa ishlarni muhabbatini chiqarib tashlash kerak. Shunda inshaalloh xotirjam bo'ladi, xushu huzu demak joyiga keladi. Ko'zini yumib olib xushu qilgandan foyda yo'q. O'shuning uchun makruh deyilgan. Savol: televizorda Makka shahridan to'g'ridan-to'g'ri namoz ko'rsatilayotgan bo'lsa, o'sha yerning imomiga iqtido qilib namoz o'qisak bo'ladimi? Yo'q, bo'lmaydi. Chunki Makka boshqa yoqda, biz boshqa yoqdamiz. Imom bilan jamoat birga tutashgan bo'lishi kerak. Undan keyin vaqt ham to'g'ri kelmaydi. Ular xutbani, masalan, shomni o'qiyotganda bizda hali shom kirmagan bo'ladi. Savol: o'zimiz yetishtirgan kartoshka hosilini bozorda tarozidan urib qoluvchilarga yoki maydasini cho'chqa boquvchilarga bersak bo'ladimi? Albatta, kartoshkadan boshqa narsalarni ham tarozidan urib qolsa bu katta gunoh. Qur'oni Karimda qattiq qoralangan. Hech qachon tarozidan, o'lchovdan birovning haqqini urib qolishga ruxsat yo'q. O'zini yetishtirgan mahsulotini harom narsalarga ishlatishini bilib turib qilmaydi. Aniq 100% bilib turib, harom narsaga ishlatish uchun yetishtirgan mahsulotini sotish kerak emas. Savol: kiyilayotgan shimning uzun yoki kalta bo'lishligi haqida hadislarda kelgan ma'lumotlar qanday? Xo'p, hadislarda erkak kishilarni izori degan, izor shimni o'rniga ishlatilgan latta beldan tutib oladigan narsa bo'lgan, shu to'pig'dan pastga tushmasligi kerakligi to'g'risida hadis shariflar bor. Bu hadislarni ko'pchilik mahkam ushashganda, u yerdagi kelgan lafzlarni ham mahkam ushab, kimning shimi to'pig'idan pastga tushsa do'zaxda kuyadi degan gapni aytishadi. Lekin ulamolar bu borada kelgan hadislarni hammasini jamlab o'rganishgan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ana shu hadislardan birini aytgan paytlarida Hazrati Abu Bakr ey Allohning rasuli, meni pastga tushib turadi-yu deb aytganlar. Shunda uzoti va barakat san mutakabbirlik uchun qilmaysan deganlar. Demak, o'sha sudrab yurish boshqa bo'lsa, mutakabbirlik uchun bo'lsa, bo'lmasligi rojih bo'ladi degan gapni ko'pchilik ulamolar qabul qilishgan. Xo'p, shu bilan birga ana shu hadislarda kelgan do'zaxga tushadi, o'tda kuyadi degan gaplar e'tiqod qilsa, e'tiqod ma'nosida qilsa, lekin shu o'zi qilish kerak-ku, endi bizda uzun bo'lib qoldi-da desa, unda unchalik darajaga bormaydi degan gaplarni aytishgan. Xullas kalom, buni yaxshi tushunish kerak-da, urush janjal qilmaslik kerak. U tarafini aytgan ulamolar ham bor, bu tarafini aytgan ulamolar ham bor. Birov bir tarafini, ikkinchi tarafini ushabdi. Har kim demak ana shu ushaganida turavsini, boshqa bilan janjal qilmasin. Savol: men savdo sohasida ishlayman. Molni ombordan olib chiqishda xohlasam, xohlamasam nomahramlarga urilaman. Bunga qanday qaraysiz? Men nima deb qarardim? O'sha narsani qilavering, yaxshi bo'ladi demayman shu vaqtida. Savolni beryapti, o'ylash kerak. Nima savol beryapti? Qanaqa narsa bu? Albatta, o'sha narsani ixtiyorsiz bo'lganligi bor, lekin chorasini topsa bo'ladi shuni.
chorasini topsa bo'ladi, buni qilish kerak. Ilojini boricha, noiloj qolganda, toqati yetmaganda Alloh taolo hech kimni toqati yetmagan narsaga majbur qilmaydi. Savol: ayollarning shimlarini oldi-sotdi qilsa bo'ladimi? Ayollar uchun xos qilingan shim bo'lsa va shimni ustidan to'sadigan kiyim kirib yuradigan bo'lsa bo'ladi. Muslima ayollar shimni o'zini kiyib ko'chaga chiqishlariga ruxsat yo'q. Shim kiygandan keyin ustidan, demak, uni to'sib turadigan, badanini vasf qilmaydigan kiyim kiysa, ichidan kiysa, uni demak hech bir og'irligi yo'q. Bu ruxsat berilgan narsa. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimning o'zida Qur'onning tilovatiga 76 ta oyatni bag'ishlagan. 76 ta oyatda Qur'on tilovati haqida ma'lumotlar keladi.